Kudmen degan profildan. Assalomu alaykum, iltimos, bir savolim bor. Agarda karantin davom etilsa, agar hamma musulmon davlatlari fatvo chiqarsa, tarobih namozini onlayn qilib televizorga qarab o'qilsa bo'ladimi, nima deysiz, debdilar. Bizni fiqhga ko'ra bo'lmaydi, bizni hanafiy mazhabga ko'ra onlayn ga iqtido qilib namoz o'qib bo'lmaydi, yakka yakka o'qiladi, chunki jamoat shartlariga zid. Shu joyda bir narsani aytay, bunga o'xshagan fatvolarni agar qayerdandir topib chiqarib aytishsa, man hanafiy mazhab ya'ni muttabiasi o'laroq bu fatvolarga qo'shilmasligim shaxsiy tashabbusim bo'ladi. Ya'ni bu shaxsiy ma'noda ilmiy asosda hanafiylarda joiz emas onlaynga iqtido qilib namoz o'qishlik. Kimdir fatvo bersa, masalan Misrda fatvo bersa deylik, farazan. Ularni fatvoga ergashishligi mening o'z mazhabimga ko'ra dunyo qarashimni o'zgartirishlikka sabab bo'lmaydi. Yo ilmiy asosda kimdir menga kitob va sunnatga muvofiq, usulga muvofiq qoidani keltirsa, u keyin meni qanoat hosil qildirsagina unda bir boshqa gap. Lekin hozir men bilgan usulga ko'ra, Hanafiy mazhabining usullariga ko'ra, onlayn televizorga, radioga qarab namoz o'qish joiz emas. وانتشت روحي